San'at qalb ovozi, siz esa uning yuragisiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Madaniyatimiz ko'zgusi bo'lgan insonlarga cheksiz hurmat. Siz bilan hayot yanada rang-barang. Go'zallik yaratishdan charchamang. San'at bilan yashayotgan insonlar eng baxtli insonlardir. Har bir notangiz yuraklarga yetib borsin. Siz yaratgan go'zallik hech qachon so'nmas. San'atga sadoqat eng oliy fazilat. San'atga oshno qalblar hech qachon qarimaydi. Qalblarga zavq ulashda davom eting. Sizsiz sahna jim, hayot rangsiz. Borligingiz uchun rahmat. Ijodingiz bilan dunyoni go'zallashtiring. San'at bilan hayot yanada mazmunli. Siz madaniyatimiz ustunlari. Bayramingiz ilhom va quvonchlarga boy bo'lsin. Siz bor joyda go'zallik bor. Bayramingiz muborak. Madaniyat va san'at sohasida faoliyat olib borayotganligimdan g'ururlanaman. 15-aprel Madaniyat va san'at xodimlari kuni munosabati bilan yurtimizdagi barcha soha vakillarini chin qalbimdan tabriklayman. Bayramingiz muborak bo'lsin.